assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzuimiz arpa biologiyasi va yetishtirish texnologiyasi mavzuga oid bo'lgan rejalarimiz bilan tanishib chiqamiz ya'ni arpa ishlatilishi ya'ni xalq xo'jaligidagi ahamiyati tarixi hamda arpa sistematikasi va biologik xususiyatlari hamda arpa yetishtirish texnologiyasi arpa eng qadimiy ekinlardan biri hisoblanadi ya'ni xalq xo'jaligida muhim ahamiyatga ega <coughs> butun dunyo bo'yicha arpani juda keng maydonlarda ekilib kelinadi ya'ni bularda arpa o'simligini oziq ovqatdagi yem xashakdagi texnikaviy ahamiyati juda yam muhim hisoblanadi asosan arpani donidan yorma tayyorlashda va boshqa un mahsulotlari olishda foydalanadi hamda bundan tashqari bularda arpa donini tarkibida arpa donini tarkibida 12 ikki foizgacha oqsil mavjud hamda beshta beshu o'ndan besh foiz klakavinya oltmish to'rt foiz azosiz ekstratiz moddalar va ikkiyu o'ndan bir foiz yog' hamda ikkiyu o'ndan sakkiz foiz kul moddasi va 13 uch foiz suvdan iborat shuning uchun arpa o'simligini doni inson organizmi uchun juda yam foydali hisoblanadi arpani bundan tashqari donidan un tayyorlanadi ya'ni unini 20-25 besh foiz bug'doy yoki javdar unidan qo'shib non tayyorlanadi arpa asosan kuzda ekiladigan ekinlar hisoblanadi va bundan tashqari arpadan chorva mollari uchun sifatli yem xashak ya'ni chorva e, mollar uchun yem xashak tayyorlanadi va e, texnik ekin sifatida va bundan tashqari bularni piva tayyorlashda ham ko'plab qo'llaniladi ya'ni e, arpa o'simligidan o'simligini pivobop navlarini e, navlaridan piva tayyorlanadi asosan bular arpa jahon miqyosida kuzgi va bahorda ekiladigan yani ekin hisoblanadi ya'ni bularni asosan arpani kuzgi va bahorgi shakllari mavjud arpa o'simligi o'zbekistonda asosan kuzda ekilib kelinadi va bahorgi shakllari ham mavjud lekin bahorgi shakllari kuzgiga nisbatan hosildorligi biroz pastroq hisoblanadi arpani quyidagi slaydimizda arpa donining kimyoviy tarkibi xom protein bo'yicha olingan ya'ni dondagi murtakdagi endospermdagi hamda don, don qobiqlaridagi va ko'katida ya'ni bu yerda uh, bularda ulush keltirilgan arpani asosan juda ham keng tarqalgan o'simlik hisoblanadi ya'ni bular 7 uh, ta markazdan ya'ni tarixiga keladigan bo'lsak arpa 7 ta markazdan kelib chiqqan asosan bularni vavil va boshqa olimlar tomonidan bu 7 ta markazdan kelib chiqqanligini aniqlagan asosan arpa o'simligi juda ham keng miqyosda ekilganligi uchun hamda tarixiy ekin bo'lganligi uchun bu o'simlik juda ham ahamiyatli hisoblanadi ya'ni misrda bu o'simlik to'rt ming yil oldin ekilib kelingan asosan hozirgi bu kelib chiqish markazlari ya'ni efiopiyadan kelib chiqqan ya'ni bu yerda bu arpa o'simligini turlari mavjud ya'ni efiopiya markazidan barcha mavjud ya'ni ikki hamda olti qatorli arpa turlari kelib chiqqan bundan tashqari sharqiy osiyo ya'ni sharqiy osiyoga xitoy hamda koreya yaponiya mamlakatlari kelib bu yerdan past bo'yli hamda qobig'ida donlari zich joylashgan arpa turlari kelib chiqqan bundan tashqari oldi osiyo markazlaridan ya'ni buyeda asosiy qiltiqli ya'ni uzun qiltiqli hamda past bo'yli turlari kelib chiqqan va bundan tashqari bularni boshog'ini tuzilishlari ya'ni boshog'ida donlarni zich joylashgan arpa turlari kelib chiqqan hamda o'rta yer dengizlari ya'ni janubiy afrika hamda janubiy e, e, afrikadan kelib chiqqan e, turlari ya'ni asosan bu yerlarda janubiy afrikadan kasallik va zarar zararkurandalarga chidamli turlari kelib chiqqan ya'ni bular asosan oziq ovqatda ishlatiladigan turlari hisoblanadi va Avropa markazi ya'ni sibir markazi bu yerda tuproqlari yuqori kislotalik, yani yuqori kislotalik tuproqlarga chidamli arpa turlari ekilib kelinadi bular asosan pivo sanoatida sanoati uchun ishlatiladigan arpa turlari kelib chiqqan hamda shimoliy va janubiy amerika markazlari bu yerlardan ham arpani bir nechta turlari kelib chiqqan ya'ni bu yerlardan eng ya'ni yosh e, tur hisoblanadi ya'ni keyinchalik aniqlangan markaz hisoblanadi ya'ni türleri, bu shimoliy va janubiy amerikadan eng yosh turlar kelib chiqqan ya'ni yangi turlari bu yerlar bu turlar yotib qolishga chidamlilik hamda erta pishar va kasalliklarga chidamli zarar zararkuranalarga chidamli bo'lgan serhosil turlar kelib chiqqan ya'ni shimoliy va janubiy amerika markazidan asosan bu o'simlik o'zbekistonda ham juda ham keng miqyosda ekilib kelinadi va bundan tashqari jahon bo'yicha osiyoda shimoliy amerikada lotin amerikasida hamda afrika avstraliya markazlarida juda ham keng ekilib kelinadi asosan arpa o'simligimiz arpa o'simligimiz ekin maydoni bo'yicha 73 million gektar maydonda ekilib kelinadi